hamster combat o'ynayotganlarning ko'pchiligi boshqa airdroplarda ham qatnashyapti, ya'ni boshqa o'yinlarni ham o'ynashyapti va aynan siz shu ishni qilayotgan bo'lsangiz, albatta mashinetlar tuzog'iga tushib qolish ehtimolingiz juda ham katta. Agarda ushbu videoni oxirigacha ko'rmasangiz, siz balansingizdagi barcha pullaringizdan yoki hali sotuvga chiqmagan hamster tokenlaringizdan ham ayrilib qolishingiz mumkin. Chunki hozirgi kunda kriptovalyuta sohasiga kirib kelayotgan odamlarning juda ham ko'pchiligi yangi, buni esa sababi Notcoin sotuvga chiqqanidan keyin bo'ldi va aynan Notcoin sotuvga chiqqanligidan keyin ham Notcoin'ga o'xshagan proyektlar, airdroplar sohasida ham mashinniklar juda ham ko'payib ketdi. O'sha yangi foydalanuvchilar ko'pligi, o'sha 200-300 million odam borligi sababidan. Shuning uchun siz ham agarda yangi bo'ladigan bo'lsangiz, aldanib qolmaslikning yo'llarini ushbu videoda tushuntirib o'taman. Bundan oldin ham scam sxemalari, o'sha mashinniklik sxemalari haqida mana bu videomda aytib o'tgan edim. Kirib batafsil tanishib chiqishingiz mumkin ushbu video bilan ham. Video agar foydali bo'lsa, albatta unga like bosing yoki bo'lmasa afvan sifatida hozirning o'zida like bosib qo'yishingiz ham mumkin. Xo'p, birinchi xato bu albatta ko'pchilik hozirgi kunda aytib o'tganimdek mashinnik airdroplar chiqdi. Masalan, ulardan biri mana bu ekraningizda ko'rib turgan Canada Tron ishlaydigan airdrop. Ko'pchilik odam menga tavsiya ham qildi, kirib ko'rdim va bu yerda yozilishicha siz pul ishlashni ko'paytirishingiz uchun siz 100 tron, ya'ni tron kiritishingiz, ya'ni pul kiritishingiz kerak bo'lar ekan. Bu esa xuddi o'sha moliyaviy piramida ya o'xshab ketadi. Siz pul kiritasiz va kiritgan summangizdan sizga pullar to'lashni boshlaydi. Ya'ni siz o'zingiz kiritgan summangizdan emas, siz kiritgan summadan sizdan oldingi odamga, sizga esa sizdan keyin kiradigan odamga odamni pulidan sizga to'lashni boshlashadi. Xuddi shu tartibda o'sha moliyaviy piramidaga o'xshaganligi uchun ushbu botga kirmaganman va referallarimga ham o'zimni, ya'ni obunachilarimga ham tavsiya qilmaganman va to'g'ri kelgan ekanman. Biroz vaqt o'tganidan so'ng ushbu bot scam deb topilgan va bot udalet bo'lib ketibdi. Ya'ni qaysidir botga airdrop pulama kirgan paytingizda sizga qandaydir tokenlar berishini yoki tokenlarni ko'paytirib berishini yoki bo'lmasa ko'proq pul to'lashni va'da qiladigan bot bo'ladigan bo'lsa, qandaydir airdrop bo'ladigan bo'lsa, undan chiqib ketganingiz ma'qul, ya'ni pul kiritmaganingiz ma'qul, chunki airdroplar hech qachon deyarli, albatta 100% deya olmayman, lekin juda ham ko'p 90-99% sizdan pul talab qilmaydi. Ayniqsa sotuvga chiqmasidan oldin sizdan hech qanaqangi pul talab qilmaydi, sizga ko'proq pul berishligi uchun. Albatta pul talab qilayotganlar o'sha aytib o'tganimdek hozirgi kunda mashinnik botlar, airdroplar o'sha Notcoin ortidan ko'payib ketganligi sababidan ular odamlar orqasidan, o'sha yangi odamlar orqasidan pul ishlab qolishni maqsad qilishgan. Va yana bitta mashinnik botni sizlarga ko'rsatib o'tishim mumkin. Masalan, ulardan biri hozir boy aytib o'tganimdek hamster misolida chiqqan. Bu yerda masalan bitta klik uchun 10 token berar ekan va siz o'ylashingiz mumkin, vau, tezda balansimni ko'tarib olaman deyishingiz mumkin. Keyin masalan boostlarga kirib ko'rishingiz mumkin, xuddi haqiqiy hamster botiga o'xshab bu yerda ham boostlar mavjud va eng qizig'i pul chiqarib olish funksiyasi ham mavjud. Ko'rib turganingizdek USDT'da yoki bo'lmasa PayPal orqali pul chiqarishingiz mumkin bo'lar ekan. Ko'pchilik odam xursand bo'lishi mumkin, hamster token va nihoyat pul chiqarib olishga imkon beribdi deb. Yo'q, keyin qarasangiz bu yerda yozib qo'yadi minimal pul chiqarish 50 ming hamster tokeni deb, albatta. Va bu kurs bo'yicha $250 ekanligi ma'lum bo'ladi. Keyin siz albatta yanada ko'proq ishtiyoq bilan albatta ushbu o'yinni o'ynashni boshlaysiz va boshqalarga ham tavsiya qilishingiz mumkin ushbu hamster tokenni. Masalan, yangi boss chiqibdi, undan pul chiqarish mumkin ekan deb, chunki hali ko'pchilik odam kriptovalyutaga yangi bo'lganligi uchun tushunmasligi mumkin. Bu tabiiy hol. Lekin ushbu botni ko'rishingiz mumkin, juda ham o'sha limitlar ko'proq vaqtda to'lar ekan, ya'ni tezda ishlatib bo'lasiz. Limitingiz masalan 1000 tapni va o'sha 1000 tapingiz masalan 5-6 soatdan keyin yoki 3-4 soatdan keyin to'ladi va siz o'sha 50 000 hamsterni ishlashlik uchun juda ham ko'p vaqt sarflashingizga to'g'ri keladi. Lekin botda keyin ko'rasizki, siz u yerda darajangizni varyorga o'zgartirganingizdan so'ng bezlimit bo'ladi va bitta tap uchun sizga 20 tadan tanga berishligini aytadi. Ko'pchilik odam boya aytganimdek yangi bo'lganligi uchun bunga ishonib turib $50, ya'ni $50 kiritsangiz albatta ushbu tarifga o'tishingiz va keyinchalik 50 000 tokenni tezroq yig'ib pul chiqarib olishingiz mumkinligini o'ylab albatta $50 ko'pchilik kiritadi va keyin 50 000 hamster token yig'iladi. Ya'ni ushbu sinab ko'rgan odam 50 000 hamster tokenni yig'gan va pul chiqarishga kelgan paytda yana 7 kun kutib turishini so'rashgan va agar 7 kun kutmaydigan bo'lsa yana $50 kiritganidan so'ng pul chiqarish imkoni beriladi. Pul 12 soatda chiqib kelishi yoziladi.
Va albatta yana 50 dollar to'laganingizdan so'ng nima yuz beradi? Yuz beradigan narsa shunchaki sizni 100 dollarga kiydirishlari bo'ladi. Ya'ni hech qanaqangi bunaqa botlar to'lab bermaydi. Bu fake V botlar hisoblanadi. Ya'ni aytib o'tadiganim, chirib ishlayotgan botingiz albatta original bot ekanligiga ishonch hosil qiling va albatta qaysidir bot sizdan pul kiritishni so'raydigan bo'lsa, u botga ishonmang, chiqib ketganingiz ma'qul, chunki airdroplar hech qachon sizdan pul talab qilmaydi, xuddi notcoinda bo'lgani kabi. Komissiya uchun o'sha qanday qanchadir pul, o'sha 50 sent 1 dollar to'lashingiz mumkin, u ham notcoinning o'ziga emas, o'sha hamyonga to'lanadi. Va yana bitta eng katta xatolardan biri bu, bitta hamyonga 3-4 ta yoki 2-tami, 3-tami, 4-tami, 5-tami airdropni ulashlik bo'ladi. Ko'pchilik hozirgi kunda aytib o'tganidek mashinlik botlar ham mavjud airdroplar va ular o'nga kirgan zahotingiz hali listing e'lon qilinmasidan oldin ham sizdan hamyon ulashni so'rashligi mumkin. Ya'ni siz o hamyon ulashlik funksiyasi bor ekan, demak tez orada listing bo'ladi deb turib ishonib, siz hamyoningiz ulashingiz mumkin bo'ladi va ular nima qiladi? Ular ham kutadi o'sha masalan hamster yoki notcoin ulangan yoki boshqa bir sotuvga chiqadigan ishonchliroq bo'lgan o'sha airdrop akkauntlaringiz ulangan hamyonga ulagan bo'lsangiz, ular ham kutadi va o'sha airdropdagi tokenlar kelib tushgan zahoti ular sizning hamyoningizga do'st bo'lganligi uchun sizni pullaringizni, ya'ni hamster tokenlarini olib turib ko'zdan g'oyib bo'lishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni bitta akkauntni alohida bitta hamyonga ulashingizni tavsiya etaman. Masalan 3-ta 4-ta o'yinlarni, 3-ta 4-ta airdroplarni bitta hamyonga ulamang, chunki hozirgi kunda mashinlik airdroplardan tashqari botlar ham chiqyapti, ya'ni odamlar bor, men juda ham ko'plab ko'rdim. Ayniqsa hamster misolida ular odamlarni o'zlariga jalb qilyapti, ya'ni hamster bizni botga deyapti. Masalan, hamster akkauntingizni ulaysiz va biz eng sara kartochkalarni o'zlarimiz tanlab, ya'ni bizni botimiz kartochkalarni tanlab turib, sizga sizni o'rningizga siz akkauntga kirmasangiz ham kartochkalarni prokatchka qilib beradi. Siz shunchaki avtomatik va passiv ravishda hamster tokenlarini ishlaysiz va keyinchalik ularni sotib pul qilishingiz mumkin degan ma'noda postlar joylashtirishyapti Instagramga. Siz ularni masalan botiga akkauntingizni ulaysiz va haqiqatdan ham ular masalan kartochkalarni prokatchka qilib sizni tokenlaringizni, prebel chasingizni yukoriga ko'tarib berishligi mumkin bo'ladi. Lekin sotuvga chiqishi bilanoq ular yoki bo'lmasa o'zlarini hamyoniga o'sha sizni tokenlaringizni yechib olishlari mumkin bo'ladi, yoki hamyoningizni ham ulagan bo'lsangiz hamyoningizdagi pulni, ya'ni hamster tokenlarni o'zlariga yechib olib qo'yishlari mumkin bo'ladi. Yoki masalan meni hozir oldingi o'sha notcoindagi pullarim hali ham tonkeeperda turibdi va boshqa bir ishonchsizroq bo'lgan airdroplarni o'sha hamyonga ulaydigan bo'lsam, meni o'sha bor summamni ham olib qo'yishlari ham mumkin bo'ladi. Ya'ni ichida puli bor hamyonga ham ulamang va ichida puli yo'q bo'lsa ham o'sha hamster bo'ladimi yoki tapswap ulangan hamyonga boshqa ishonchsizroq bo'lgan airdroplar botlarni ulashlikni tavsiya etmayman albatta. Unda nima qilishimiz kerak deyishingiz mumkin bo'ladi. Tonkeeper bo'ladimi yoki boshqa bir shunga o'xshash birjalar, MetaMask, Trust Wallet'larni masalan cheklovsiz ochishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun masalan Tonkeeper'ga kiramiz. Bu yerda strelka mavjud, ya'ni hamyon degan tugma mavjud. Buni bosasiz, bosganingizdan so'ng bu yerda hamyonlaringiz ko'rinadi va pastda Added Wallet deb qo'yadi, ya'ni hamyon qo'shish deb qo'yadi. Buni bosadigan bo'lsangiz yozuvlar chiqadi, ya'ni yangi hamyon ochishlik yoki bo'lmasa eskisini ulashlik degan. Siz yangi hamyon ochishlikni bosib turib yangi hamyon ochishingiz mumkin bo'ladi va o'sha hamyonni masalan nomini o'sha botni nomida qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Masalan bitta hamyon ochasiz Tapswap uchun, bitta hamyon ochasiz masalan Notcoin, bitta hamyon misol uchun Holdcoin uchun, bittasi hamster uchun alohida, har bir uchun alohida ochib nomlab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun biz hozir Holdcoin uchun alohida bitta hamyon ochdik va ularni Holdcoin botiga o'tib turib aynan ushbu hamyonimizni ulashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda yoziladi, o'zi connect deb qo'ygan tepasida ko'rdingizki Holdcoin degan hamyonni ulamoqchisiz deb va biz connectni bosamiz va biz alohida hamster tokenlari tushadigan hamyonimiz emas, alohida Holdcoin uchun hamyon uladi. Ya'ni agarda Holdcoin boti mashinlik botlardan bo'lib chiqadigan bo'lsa, keyinchalik biz hech qanaqangi zarar ko'rmaymiz, chunki bizni hamster tokenlarimiz tushadigan hamyon alohida, Holdcoinniki alohida bo'lib qoldi do'stlar. Ya'ni ichida bir so'm pul yo'q, ya'ni Holdcoin mashinlik bo'ladigan bo'lsa ular hech qanaqangi pul o'g'irlasha olmaydi. Xullas, menimcha tushungan bo'lsangiz kerak, hech qanaqangi botlarga, airdroplarga ya'ni to'lov qilmang yoki bo'lmasa bitta hamyonga 3-ta 4-ta airdrop ulamang. Va aytib o'tganimdek mashinlik sxemalari haqida ham mana bu videoni ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman, juda ham katta foydali bo'ladi sizlarga. Xullas, savollar, fikrlar bo'ladigan bo'lsa albatta kommentariyga yozib qoldiring. Yana siz qanday mashinlik botlarni yoki mashinlik sxemalarini bilasiz, bular haqida ham kommentariyda batafsil yozib qoldiring.